Hop, tayyor bo'lgan chizmamizni A4 formatiga joylashtirish, komponovka qilish ketma-ketligini ko'rib chiqamiz. Bunda A4 format ramkasi chizib olinib, to'liq tayyor holatga kelgandan keyin umumiy belgilab olamiz. Sichqonchani chap tugmasini tepadan yuqoridan bir marta bosib, pastga to'liq shu ko'k rangni ichiga kirguncha umumiy belgiladim formatimizni va klaviaturadan Ctrl+C harfi bilan kopirovat oldim. Pastda model holatdan listga o'tib, bu yerda turgan agar chizmamiz bo'ladigan bo'lsa, umumiy bularni belgilab o'chirib tashlasak bo'ladi. Agar bu holatda bizda albomniy holatda qolib ketgan bo'lsa chizmamiz, bu holatda knijni emas, albomniy bo'lgan bo'lsa, listni ustiga olib borib, o'ng tugmani bir marta bosib, dispetcher parametr listdan izmenitni bosib, bu joyda, mana bu joyda knijni albomniga o'tkazish imkoniyati bor. Bizda knijni holatda turishi kerak A4 formatni chiqarguncha, PDF holatda. Va OKda bossak, bu yerda chizma holatimiz knijni varianti keladi. Bunga boya saqlab olgan ramkamizni Ctrl+V klaviatura orqali Ctrl+V bilan stavit holatiga keltiramiz. Faqat bu hozircha joylashmagan holatda bizga kursorga yuklab beradi. Buni joylashtirish uchun mana shu listni pastki chap burchagiga yaqinlashtirib, burchagini imkon qadar tanlashga harakat qiling, belgilashga. Buni bir marta belgilaganimizda ramkamizga shu holatda joylashadi. Mana buni ichiga hop, chizmamizni yuklamoqchi bo'lganimizda bizda ekrandan video ekran panelida hop, bir martalik ekranni ochib berish bo'limi bor mana bu holatda. Один videovoy ekran. Buni tanlab, ichki ramkani tepa burchagidan burchak shtamni pastki burchagigacha, ya'ni o'ng tomon diagonal bo'yicha kesib kelib belgilaymiz va bizga ichki oynada bizda modelda nima chizgan bo'lsak ochib beradi. Bu holatdan biz tayyorlab olgan chizmamizni formatga moslash uchun yaqinlashtirib, holatda komponovkasini sozlab olamiz. O'lchamlar sozlanganda o'lchamlar ham sig'ishi kerak bu holatda. Ya'ni shu chizma qog'oziga o'zidan katta bo'lgan chizma. Mana bunaqa holatda agar sinib qoladigan bo'lsa, tepada tushuvchi paneldan vid panelida regenerat VC bor, regenerator VC'si bilan tekislab olsak bo'ladi. Ya'ni aylanalar ba'zida siniq holatda ko'rinib qoladi. Bunday holatda mana shunaqa holatda sozlab ketishimiz mumkin va buni endi PDF holatda formatga yuklash. Video ekranni undan oldin chiqarish qanaqa ketma-ketligini ko'rsatib o'taman. Ya'ni ixtiyoriy xohlagan bir buyruqni ustiga o'ng tugmani bosib, sichqonchani bu yerda video ekran mana. Vizualniy stil, video ekran. Shu galochka turgan bo'lsa, agar galochka bo'lsa, bir marta bosib ekranga buni chiqarib olib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, buni endi yasab olgan formatimizni PDF holatda saqlash. Buning uchun faylga kirib, pechatga kiramiz. Pechatda printer plotter degan bo'limida imya nimani o'sha plotterni nomini tanlash kerak bo'ladi. Bizda printer bo'lmaganligi sababli PDF holatini tanlaymiz. Har doim bu holatda tanlang, tiniq holatda chiqarishni bilamiz va pastki list bor mana bu yerda. Pechat nimasi bo'yicha list emas, bizga ramka holatda faqatgina mana tepa burchakdan pastki burchagigacha belgilab tanlab olamiz. Buni markazga, qog'oz markaziga joylash uchun center qilamiz va oldindan agar ko'rib tursangiz, prosmotr qilib tursangiz, mana shu holatda chiqadi chizma. Eski tugmasi bilan orqaga bir marta qaytib, OKni bosadigan bo'lsak, bu PDF holatda qayerga saqlashni so'raydi. Chap tomon burchakdan panellardan рабочий stolga, загрузкаga, dokumentga qayerga saqlasangiz, o'sha holatda buni ko'rsak bo'ladi. Demak, bu yerga fayl nomini kiritamiz. Bugun 19-dekabr 2025-yil deb saqlayapman men PDFda. Va сохранить deb bossam, bu men рабочий stol tanlagandim. Рабочий stolga shu holatda PDF holatda saqlanadi mana. Saqlandi. Ekranni mana pastga tushirib keladigan bo'lsam, bu yerda mana bu рабочий stol mana. Hozir chizgan chizmamiz shu holatda chizmada ko'rinadi. Yana bir narsaga ahamiyat berib ketish kerak. Chiziqlarni chizganda chiziq xususiyatlari bor. Agar bu joyda olibki emas, postluida qolib ketsa rangi, chizgan chiziqlarimiz nisbatan xiraroq ba'zida ko'rinmay qoladigan holatga chiqadi. Shuning uchun har doim chizmalarni olibki holatiga o'tkazib chizing.
Unda tiniqroq variant chiqadi. Ya'ni ketma-ketligi shu. Katta formatga kichkina formatlarga katta chizmalarni joylash yoki katta formatlarga kichiklarini kattalashtirib ko'rsatish ham xuddi shu ketma-ketlikda bajarilgan.